Man sizlarga yarqi premyer qilib keltiraman. Vot nedavna Abror Muxtor Ali sevimli domlamiz. Oldingi o'tgan holda aytib qo'yay, o'n xitrin umni domlalar va TikToker, Instagramer, YouTuber, bloger bizning hamkasbimiz degan bo'ladi. Qo'lini o'pish masalasida bir misol qilib keltirgan edi. Tipa qo'lni o'pmanglar, bu uyat bo'ladi deb. Xuddi shunaqayni holat Abror Muxtorda bir necha oylar oldin yuz bergan. U yerda esa spokoyna, как бы yopiq joyda, kameraga tushmaydigan, ya'ni kamera olinadigan bilmagan holda qo'lini o'pganda zaybis deb xuddi tipa qo'lini o'pganda turuvdi zaybis. Davay o'sha ikkita kadrlarni biroz hozir taqqoslab ko'ramiz. Kadrlar mashhurmi ekan? Salomlashyapmiz. Salom alaykum. Qo'lni o'pmanglar, odamimizda muammo. Qo'lni o'pmaydi, bizda odatda yo'q. Mana ko'rganlaringizdek do'stlar, shu manchitda ili tam kruglarni ichida bir-birini qo'lini o'psa zaybiz, tushunyapsizmi? Хорошо. А yosh pizdukcha, понятно, pizdukcha deb bekorga aytganim yo'q, o'zida aql bo'lganda qo'lingizda o'pay ustoz deb yugurib yurmasdi. Uyiga kelib ota-onasini qo'lida o'pganda yaxshi bo'lardi. O'sha xatiyat pizdukni bilay, ko'tini yuvmasa ham katta qilgan. Ну, mayli. Unaqayni pizduklarga biz e'tibor bermaymiz holatga. Holatga biz nazar soldik, shu bir joyda kamera yo'q joyda mayli bemalol o'pavor, tandrachit qilaver, kamera bor joyda na qo'y bilay, o'pa uyaltiryapsan deyapti. Ikkinchi holat. Bu ikkita blogerni, endi domlami, TikTokerni, ushalarni aytadigan gaplari. Davayta hozir o'sha domlarning gapini eshitamiz. Dunyoda bittalar, ba'dida yo'q o'kishim uchun. Qani